Assalomu alaykum. Mana biz yana Xo'p, mana qor akam o'zlari. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli gruppamiz a'zolari. Bizda yangiliklar kelgan. Xo'p, Ramazon oyi munosabati bilan чехол larimizga katta chegirma qilganmiz. Yangiliklar kelgan, kelinglar, ko'rsatamiz. Damas чехол larimiz 360 mingdan aksiya narxida kelgan. Ramazon oyi munosabati bilan. Damaslar 360 ming, qolgan mashinalar hammasi 290 mingdan qilib berdik. O'rnatib berish xizmatlarimizga ham bonus qilganmiz. 70 ming, 80 ming o'rnatilayotgan xizmatlarni ham 50 mingdan o'rnattirib beramiz. Xizmatlarimizdan foydalaninglar. Ramazon oyicha aksiyamizdan, bonuslarimizdan foydalaninglar.